Notanış odamlarga pul bering, keyin videoni tugatib, puliz qaytarib berishlarini so'rang. Ketdi. Hamma pushti kiyim kiyganlarga 25 ming so'mdan shunchaga berib chiqib o'tdim. Yo'q-ku. 25 ming so'm yutdingiz. Rahmat. Rosa. Sağ bo'linglar. Sizlar qayerda o'qiysizlar? Maktab, kollej, maktabda o'qiydigan odamlarga yordam sifatida pul berib chiqib o'tdim. Nimaga? Maktabda o'qiysiz-ku? G'alatamas. Yo'q. Nima san u? Maktabda o'qiysan u? Jinimasan? Yo'q, hozir jin o'qiyapsiz. Yo'q, men hamma yo'q berib chiqibman. Ola. Bo'ldimi? Ha? Boshqalarga ham berib chiqaman. Mana shu yerda hozir kelsamizda, antki video otuvdi-da biz, i hozir o'shanga qaytarib beramiz-san. Yo'q. Bo'ldi, mana shu yerda videoni kesamiz. Endi video uchun anaqa qilib otuvdi-da, pulni shunday qaytarsam bo'ladimi? Bo'ladimi? Bo'ladimi, tushunib? Qarshasiz? Yo'q, nega? Videoda shunaqa ishlatsak bo'ladimi? Kaguta berib, hozir boshqalarga ham shunaqa chiqamiz-da. Mayli. Bo'ldi, qarshimas.